Assalomu alaykum hurmatli podpischilar. Mana bugun Qashqadaryo viloyati Yakkabog' tumani Uvot mahallasida yangi obyektimiz bitibdi. Shuni bir syomkasiga keldik. Mana kelinchimiz to'rt xil rangdan foydalangan. Sariq, oq, qora, karishnovoy. Ko'rib turganlaringizdek, 3D shaklda terilgan. Sakson besh kvadrat obyektimiz. Mana o'zi bitay deb qolibdi. Nasib bo'lsa kafelarni ham tersa, xudo xohlasa chiroyli bo'lib qoladi. Bu haqida ma'lumotni hamma biladi. O'sha issiqqa, sovuqqa, hamma narsaga chidamli mahsulot. Yorilmaydi diyor qismida. Suv bilan yuvib olaveradi bemalol. Mana ko'rib turganlaringizdek, mana chiroyli chiqqan. Azbirlar fonlar bir-biriga o'tishib. Ko'rib turganlaringizdek, fonlarini seri svetdan foydalandi. Chetlar finanslar oq qilinadi. Razmerlarimizga keladigan bo'lsa, razmerlarimiz 9.7 ga 33. Chetlariniki 9.7 ga 24.5 dan foydalanilgan. Hammasi o'zlari chiqarib baho beringizlar. Agar kimda kim shu biznes boshlamoqchi bo'lsa, bemalol lichkalarimizga murojaat qilaveringlar. Qo'ldan kelgancha o'rgatib, shu biznesni yo'lga qo'yib beramiz. Ma'lumotlar kimga kerak bo'lsa, bemalol kommentariylarga qoldiringlar, javob beramiz. Bittadan podpiska, bittadan like ayirmaysizlar, ko'proq odam ko'rish uchun. Nasib yangidan yangi videolar qo'yib, ishlarimizni reklama qilib boramiz. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Hammangizga ishlaringizga omad.